Nima qildingiz? Taksi qildingizmi? Trak haydadingizmi? Nima qildingiz? Ana shu haqida ma'lumot beraylik. Mavzuda savollarni berib turib, keyin mana qirqib yuborishgan ham joylari bo'ldi, yashamayman. 7 oylik tug'ilganman men. Menda hatto tirikligimni ham bilishmagan. Qanday kirib qiynagim kelmayapti-da endi. Men kirib tug'ilgandan keyin ham jim yotganmish menda. Endi mana onam rahmatlini bular jinniga chiqarib qo'yishganda, bu o'lik bolani ko'tarib yotdi. Bo'ladi shunaqa. O'zim har joydaman ko'nglim. O'limni eslamagan odam musulmon bo'la olmaydi. Har kuni eslamagan odam. Bolasini axlatxonaga tashib ketayotganlar bor, kerak bo'lsa. Qaraydi, onam yuzga kirsa. Shu ichimdan bir narsa ket, ket bitdan qayt orqaga deyapti-da. Kelsam onam ahvollari og'ir. Ota-onangiz go'yoki o'lmaydiganday tuyular ekan ular tirikligida. Yig'lash kerak odam. Qanaqa ta'sir yig'lamasdan turasiz? Onasi o'tgan, o'lgan odam. Yo'q, anaqa kelmadi, ko'z yoshi kelmadi. Hozirda hamma uy olish harakatida. Hamma yoqda qurilish obyektlari, lekin uy olaman deb puliga kuyib qolayotganlar ham talaygina. Siz ham aldanganlar qatorida bo'lishni istamasangiz, albatta House Mall'ga murojaat qiling. House Mall siz olmoqchi bo'lgan uyning barcha hujjatlarini tekshirib beradi yoki sizga hujjatlar tekshirilgan uyni taqdim qiladi. Sizga 100% haq-huquqingiz kafolatlanganligini ta'minlaydi va xotirjamlik hadya qiladi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling. House Mall bilan muammo emas, uy oling. Assalomu alaykum, bizni doimiy kuzatuvchi sadoqatli muxlislar. Chotki TV yana bugun qahramon tanladi. Bugungi qahramonimiz elimiz ardog'iga munosib bo'lgan, loyiq bo'lgan, ijodi bilan, qonishlari bilan qalbilardan joy egallagan ajoyib iste'dod egasi Olmaz Allah bergan. Assalomu alaykum Olmaz aka. Bizni va sizni kuzatuvchilar bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum aziz muxlislar, musiqa shinavandalari, haqiqiy san'atni tushunib, sevib eshitadigan san'at ixlosmandlari. Hammalariga yaxshi kayfiyat, sog'lik tilab qolaman. Hamisha xonadonlarda chiroyli kuy qo'shiqlar o'zbekona ruhiyatda bo'lishini xohlayman. Xo'p, o'zimizga biz suhbatdoshimiz taklif qilib, suhbat boshlashimizdan avval ichki nizom bilan tanishtirib o'tamiz. Bugun siz bilan kechadigan vaqtimiz, beradigan savollarimiz, oladigan javoblarimiz hech bir joyga kesib tashlanmaydi. Agar mana shu shartimiz sizga ma'qul kelsa, ma'qullab berasiz kameraga. Albatta, albatta. Bilaman, hammasi shartlar bilan tanishib bo'lganman. Shuning uchun bemalol boshlasak bo'laveradi. Marvoqiy ikkita narsani eslatib o'taman. Asosiy narsalar o'rtoqlar bilan bizni tomosha qilayotganlar, biz suhbat olayotgan manzilimiz bu Ayvon restoranida milliy taomlar. Barchalar oilaviy tashrif buyurib taomlanishlar mumkin. Eng mazali taomlar va bahavo harorat aynan Ayvon restoranida. Va yana bir narsani aytaman. O'lmas Alloh Berganovni radioda ovozlarini eshitganda, oynay jahonda chehralarini ko'rganinglarda barchalarni xayolinglarga keladi. Albatta ko'p ijod namunalari bor bu insonni, lekin xonaki muxlislar ko'pincha bulardan qurbon o'lan qo'shig'ini so'rashadi. Bu intervyuni oxirigacha ham ko'rsanglar, biz boshidan oxirigacha mana shu qo'shiqni gaplashib oldik, sizlarga taqdim etamiz. Hozir esa savollarimizni boshlaymiz. Xo'p, o'limizga beradigan savolim barcha internet tarmoqlarida biroz gap so'zlar bo'ldi, muhokama bo'ldi. Ulug'bek Sollov Berganov butunlay ketibdi. Nega ketibdi degan Amerika Qo'shma Shtatlariga bordingiz. Nima qildingiz? Taksi qildingizmi? Trak haydadingizmi? Nima qildingiz? Ana shu haqida ma'lumot beraylik. Abdulvas, bu savol albatta tabiiy savol. Chunki men ketganimda shunaqa xayolga borishdi ham. Men o'zim lekin unaqa obdan ko'chib ketganim yo'q. Endi vaqtincha bo'lsa ham bir sayohatga bordik va yashadik, turdik o'sha Filadelfiya shahrida, Pensilvaniya shtatida. Asosiy sabab shu kenjatoy o'g'lim Usmonjonning o'qishi va uni o'sha yerdagi hayot tarzi, uni yonida bo'lish, unga dalda bo'lish, kerak bo'lsa uni o'sha odam bir boshini ikkita qilib niyatli bor edi shunaqa. Endi bilmadim, nasib qilmadi menimcha, qanaqadir fikrlardan tanish bo'ldi. Kelishga biz 2 kunda qaytadigan bo'ldik. Menimcha to'g'ri ish bo'ldi, chunki men u yerga borganim asosiy sababi asosan o'sha havodan bir nafas olib, asosiy sabab shu va ijod qilish. Albatta, u yerda bo'lganim bilan o'sha 1.5 yil ichida men faqat ijod qildim va hech qanaqa ortiqcha ish mehnat qilganim yo'q. Qanaqa ma'nodaki o'sha Uber, taksi yoki tirikchilikka bormagansiz? Yo'q, o'ylab ham ko'rdim,
hiç doğru kelmadi menga. Shu uchun o'zim o'sha xudo bergan kasb, o'zim o'sha farzandlarim ham yo'l qo'ymadi. Dada dedi siz qilmaysiz bunaqa ishlarni, bari qilolmaysiz ham deganday fikrlarni ham bildirishdi, lekin men ularga qarshi ham chiqqanim yo'q va o'zimga ma'qul keldi. Va juda ham chiroyli bir motivatsiya olib, o'sha yerda toza havolardan nafas olib, bir qanaqadir ilhomiy abnamiya bo'libdi-da, zavq bilan, shavq bilan qaytib keldim va bu narsadan o'zim ham juda ham mamnunman va xursandman. Amerikada kimlar bilan tanishdingiz? Nima yangiliklar bo'ldi Amerikada? Ijodingizdami, hayotingizdami? Bugun chunki bizani kuzatayotganlar orasida ko'proq aktivlari baribir O'zbekiston va albatta Amerikada ham yo'q emas. Balkim qanaqadir salomlaringiz bordir yangi tanishganlaringizga, ular ham ko'rishadi. Ha, albatta, albatta. Biz Amerikadagi do'stlarimiz, muxlislarimiz, hamyurtlarimizga, musofirlarimizga men o'zimni salomimni yo'llab qolaman va juda minnatdorman. U yerda juda ko'p do'stlar bilan, ukalar bilan, akalar bilan tanishdim. Yangi-yangi kashfiyotlar deydimi endi shu ma'nodagi do'stlik, oshnog'aynichilik borasida. Va juda ham xursandman, o'zi bilib turibdi mana men kimga salom yo'llayotganimni. Ismlarini aytib o'tirishim menimcha shart emas. Eng katta salomim shu G'ayratjon do'stimga, katta salom kishining oilalariga. O'lmas Alloh berganovni bolaligi haqida gaplashsak, o'zi umuman hali hamma narsa tarixsiz kelajak bo'lmaydi dedi, fundamentdan gaplashaylik. Bugungi daraja orzu qilinganmi, maqsad qilinganmi yoki nimalarni evaziga erishgan? Bolaligingizga qaytaylik. Albatta. Yoshligingiz qayerda o'tgan, qanaqa sharoitda o'tgan? Haligi bir dardi yo'q odam san'atkor bo'lmaydi, sozanda bo'lmaydi, aktyor bo'lmaydi deyishadi. Bolaligingiz bilan balkim qaysidir ma'noda bugungi san'atkorligingiz bog'liq joyi bordir. Nimadir sabab bo'lgandir, qayerdadir tan olinmagan, qayerdadir kamsitilgandirsiz, nimadir sabab bo'lganki siz san'atkor bo'lgansiz, o'zidan o'zi bo'lmagan. Shuning uchun bolaligingizdan boshlaylik, bolaligingiz qayerda o'tgan, qay alfozda o'tgan? Endi Abdulvosit, mana bolaligim Buxoro viloyati Kogon shahri oldingi kommuna ko'chasi bo'lardi, elektr hozir Sadriddinni ko'chasi qilib qo'yishgan, o'sha ko'chada tug'ilganman. Tug'ilganda ham juda kichkina jussada tug'ilganman. Onam Alloh rahmat qilsin, validam, onam Toy bibi bozori va o'qituvchi edilar. Ruhlari shod bo'lsin. Shu onam o'zlari yaxshi ko'rganlar. O'zbekcha ashulalarni, xalq laparlarini, haligi bastakorlik ijodi Habiba Oxunovani yoki bir bilmayman, anu katta-katta san'atkorlarni Komiljon otani yozibdi, Komuna Ismoilova deysizmi, ko'p shu yoddan bilardilar shularni, qo'shiqlarni radioda eshitib. Fenomenalni dedi, anaqa xotira. Eshitib o'rganganlar. Va u vaqtlarda agar bilsangiz, mumkin bo'lmagan ayol kishi, uncha-muncha ayol kishi jur'at qilib sahnaga chiqa olmagan, chunki akasi bo'lgan, tog'asi bo'lgan, or-nomus qilib ham ularni qo'yishmagan. Ovozi chiqmasin shu ayol kishini. Haligi dog' tushiradi bizning shanimizga. Shunaqa vaqtlar bo'lgan. Ashulachi ayol yaxshi ayol emas deb hisoblangan. Ha, mumkin bo'lmagan, or qilishgan. Keyin u kishi endi o'qituvchi taqdir taqozosi bilan o'qituvchilik kasbini tanlab, lekin qalblarida faqat o'zlari shu xirgoyi qilib, xonish qilib, san'atga muhabbat bo'lgan. Shuni endi qarang, u narsa gendan o'tadi. Men o'shani o'ylaymanki, o'sha gendan o'tgan. Undan tashqari dadamiz ham Alloh rahmat qilsin, Xudo yorollab berganib, o'zlari qishloq xo'jalik institutini bitirganlar, vetvrach bo'lganlar. Lekin juda ham sinchkov muxlis edilar. Hojixon Boltayevlarni, o'sha katta-katta hofizlarni, Jo'raxon Sultonovni eshitib baho beradigan shu darajadagi anaqa edilar. Shunaman dedilar. Men nima demoqchimanki, bizni o'zi mana ota-onadan o'tadi-da bolaga. Ota-onada bo'lgan bu narsa. Qiziqish san'atga, ixlosmandlik. Shu narsa menga o'tgan bo'lsa kerak. Garchi tog'am ham musiqa bilan shug'ullanganlar, Alloh rahmat qilsin. Qilich tog'am xudo shod bo'lsin. Men nima demoqchiman? Men tug'ilgandan keyin kichkinaligimdan shu qiynalar ekanman-da, bir narsada tomirlarim chiqarib, bir narsa tilim chiqmagan hali. Deb buni desa haligi Rashid tog'im aytar ekanlarki, onamga shu xola shu jiyanda bir gap bor-da, shu artist bo'ladim deyman-da, shu deb qo'yar ekanlar. Keyin onam sekin-sekin bu narsani sezib o'rgatishni boshladi menga. Murg'akligimdan, hali
tilim chiqmasdan menda shu narsa emotsiyalar sezilgandan keyin sekin sekin hali musiqa maktabiga bormasimdan qiyin qiyin ashulalarni o'rgatishni boshladilar. Kuygay degan ashula bor. Kuy ham bor, ashula ham bor. Undan tashqari sportga ham qiziqardim, futbol o'ynardim. Shu ish qilib badan tarbiya bilan shug'ullanardik. Buxoro bilasiz juda issiq bo'ladi. 50 gradus bilamiz biz. Bemalol Buxoroda bu ham issiq bo'ladi. O'sha issig'ini, yozini, qishini, o'shani quyoshini yeb katta bo'lganmiz. Juda ham sho'x bo'lganman. Sho'x bo'lganda bunaqa zararsiz sho'x. Bo'ladi zararli sho'xlarda. Tomda yurganman masalan, tomdan yiqilganman, problema qilganman. Boshimga mix kirib ketgan, oyog'imga shisha kirib ketgan. Hamma yog'im qashqa bo'lib ketgan, quyoshda yurib-yurib. Bir kun Alloh rahmat qilsin dadam shunda oyog'imdan osganlarini bilaman anaqaga. Arqonga. Shunda arqina bo'lganman-da. Shuni oyog'imdan ushlab turib, ay xuddi qo'yni osganday qilib, astagfirullah. Endi qo'rqitish uchun. Shunda onam yugurib kelib, o'ldirasiz, bolamni o'ldirasiz deb sekin tushirib olganlar-ku. Shu darajada bir anaqa edik, tinimsizdik. Keyin mana san'atga bo'lgan, musiqaga bo'lgan qiziqish mana shu darajaga olib keldiki, hech qanaqa ikkilanmasdan, qoqilmasdan muzika maktabidan muzikalni uchilishiga, uchilishidan konsertlariga egzaminsiz kirganman hammasiga. Bo'lmasa Alloh berganov kechan bo'lgan yo'llar shular. Qizil diplom, men hammasi laureat, hamma konkurslarda yutib chiqqanman. Endi uyda bir 7-8 diplomim bor. Tushunarli. Hammasidan yutganman. Xo'p, o'zimizga yana bitta savol, men buni o'zingizga beraman deb yurdim, hech bera olmayapti. Bugun o'rd kelib qopti. İsminiz nimaga bog'liq? Nima sababdan aynan O'lmas qo'yilgan isminizda biror bir sabab bormi buni? Salom. Bugun biz dam olish kunini farzandlarimiz bilan birga o'tkazyapmiz. Ular juda tez katta bo'lishyapti. Ayniqsa o'g'limiz juda ham sho'x bo'lgan. Shuning uchun sifatli Smart Baby taglikchalari bizga juda qo'l keladi. Cho'ziluvchan bog'lagich farzandingiz uchun qulay, yumshoq, siqib qo'ymaydi va yurishiga xalal bermaydi. Menimcha almashtirish payti keldi. Ha. Smart Baby tagligini almashtirish juda oson. Ochdik, o'radik va kiydirdik. Namlikni o'tkazmaydi. Badani yengil nafas oladi. Shuningdek, Smart Baby antibakterial momiq salfetkalari ham sizning kichkintoyingiz uchun. Smart Baby tagliklari bizning oilaviy tanlov. O'lmas, endi o'sha vaqtlarda bilasiz. O'lmas, Turg'un, Tursun, bilmayman, shunaqa ismlar bor-ku, bir o'zidan o'zi qo'yilmaydi. Bu o'sha bolaning tug'ilishi. O'sha holatga, vaziyatga qarab turib qo'yilgan ism. Xullas, Abdulvosit aytmoqchiman, 7 oylik tug'ilganman men. Endi buni tarixi bor, buni bitta kitob chiqarish niyatim ham bor. Menda hatto tirikligimni ham bilishmagan. Shu uchun tug'ilganimdan keyin o'lmas deb so'rab, o'sha darhol o'sha joyning o'zida Sovet davri bilan shu paytda 71-yil 1971-yil 25-iyul issiq onam juda ham og'ir ahvolda tuqqanlar suv bo'lmagan anaqada. Homilada. Homilada suv bo'lmagan chunki yiqilgan bo'lganlar ayrim sabablarga ko'ra depinib ketib yiqilganlar. Xullas Xudoni o'zi asraganki haligi bu o'lik bola, o'lik bola deb 40 kun ko'tarib yurgandan keyin hatto professorlar kelib ham bilmagan 3 kun shu yerda turib Moskvadan uchib kelib mertiv ribyonak deb urarkanda endi o'lik bola. Onam aytadi, onam aytadiki, sen tug'ilganingdan keyin ham jim yotganmish menda. Endi mana onam rahmatlini ular jinniga chiqarib qo'yishganda bu o'lik bolani ko'tarib yotdi. Bo'ladi shunaqa. Endi jim yotibsan deydilar. Da bir-biriga qarab qo'yar o'shani ular doyalar. Ana. Aytuvdi-ku. Kimdoq qilib barmoqchasi bilan kichkina bo'lganman. 1 kilo 400 gramda endi. Damda qilib orqamga urgandan keyin shunaqa chinqirding dedilar, ovoz chiqargan mana shunaqa. Juda bir vahimali ovoz chiqib ketgan. Chinqirib shunaqa endi bir ovoz chiqdi dedilar. O'shanda bilganman seni qo'shiqchi bo'lishing deb qo'yadi hazirlash. Rahmatli onam. Shu keyin shu bilan shu nimani ichida katta qilib telpeni ishda deydimi? Katta qilib, avaylab, asrab shu darajaga, mana shu darajada avaylardilarki, haligi
hiç kimge, hiç nasıl iş olmasın ama. Hani böyle düşün ha. Juda erkak o'sgan mana. Hali endi avayla boshlashgan. Shunaqa. Erkak o'sganman, lekin mehnatdan hech qachon nima qilmaganman, qochmaganman. Hammasini, hamma mehnatni qilganman, sigirgacha soqqanman. Uyimizda endi tomorqa ham bo'lardi, qo'y ham bo'lardi, mol ham, sigir ham. Idish tovoqqacha yuvib, onam rahmatli kasal edilar. O'zim qilardim hamma narsani. Chunki opalarim turmushga chiqib bo'lgan edi, ketib bo'lgan edi. Akam armiyaga ketib bo'lgan edi. Bir o'zim qolganman, o katta hovlida. Xullas, yana maqtanganday bo'lib qolmaydi deyapman-da. Yo'q. O'rmasiga hozir aytib berasiz, ko'zim molli kelyapti. Undan oldin onam rahmatli bo'lib ketdilar, otam rahmatli bo'lib ketdilar deyapsiz. Farzand sifatida dunyo keltirishdan boshlab qaysidir ma'noda qiyinchiliklar tug'dirgan ekansiz onangizga. Shunday. Lekin onangiz o'tkunlarcha nimalarga ulgurdim, nimalarga ulgurmadim deb o'ylaysiz onangiz uchun? U ayol siz uchun boshqalarning onasidan ko'ra da boshqacharoq ayol. Chunki sizni ha o'ldi desa ishonib ko'marish ham mumkin edi, lekin yo'q, u ayol bitta shu ayol ishlaga ishongan. Hamma o'lgan desa hamdi. U unaqa ona kamdan-kam uchraydi. Hozir yoshlar orasida bilasiz, bolasini axlatxonaga tashib ketayotganlar bor kerak bo'lsa. Sizga bo'lgan mehrlari, sizga bo'lgan mehnatlari qaysidir ma'noda uni qanchalik e'tirof qila oldingiz hayotlaringizda? Ha, endi onam rahmatli bo'lsa davlenlari bor edi, qon bosim, gipertoniya ketdilar. Va ko'p dori ichardilar. Juda ham emotsional ayol edi u kishi. Sal nohaqlik bo'lsa ham tutaqib ketib, anaqa qilib o'zlarini ushonmasdilar. Endi bu fe'latvor ekan, endi buni to'g'rilab bo'lmaydi. Nima deydi? Onamni ko'ngillarini, duolarini olganman. Uni aniq ayta olaman. Chunki bu darajaga yeta olmasdim agar dillarni og'ritgan bo'lsam. Shu onamni gapi men uchun har doim qonun bo'lgan. Shuning uchun nima desalar qilib, o'sha aytganlarini qilib, har doim duolarini olib, 3 ta farzandim bo'lguncha ham ko'rdilar mana. Usmon 1 yoshida edi o'shanda. 1 yoshga ham kirmagan edi. 2001-yil, 2002-yilda yanvar 14-yanvarda qazo qilganlar. O'ylashimcha mendan rozi bo'lib ketganlar deb o'ylayman. Chunki men bil qani edi onam yuzga kirsa. Qani edi o'sha katta sahnalarda chiqqanlarimni ko'rsa, bir yutuqlarimni ko'rib quvonsa edi deb odamning ichida armoni bo'ladi baribir. Endi buni qandoq qilamiz? Allohning irodasi ekan. 65 yoshlarida olamdan o'tib ketdilar. Lekin ko'rdilar meni, ashulachi bo'lganimni, birga chiqqanmiz ham ko'rsatuvlarda. Gapirganlar, xirgoyi qilganlar 96-yilda misol uchun. Qani bo'lganlarda hozir umuman boshqacha bo'lardi masalan. Hech bo'lmasa bir 70-80 ga kirganlarda ham yanada bir boshqacha xizmatlarni qilgan bo'lardik. Lekin men baribir farzand uchun ota-onani yuzga kirsa ham ko'nglis to'lmas ekanda shu go'yoki ular ota-onangiz go'yoki o'lmaydiganday tuyular ekan ular tirikligida. Lekin insonda ham hayotidagi eng bebaho davr ota-onasining tirik payti deyman. Tirik davr. Bolaligingiz o'shalar bilan sizni urishganlari, koyganlari, o'sha tandirdan non yopib borib issiq nonlardan sizga yedirib yoki bir ketingizdan yugurib yurganlari, bunaqa qilma deb balagi sizni urib kerak bo'lsa, akam O'ktam akam bitta akam bor o'zi, O'ktam Alloh berganim, akam juda sho'x edi. Shu akam ketdi yugurib yurardik pastda. Onam akam qani deb shu ko'p nima qilardilar. Men unchalik sho'x emas edim. Akam juda boshqacha udobron sho'x edi, ana u to'polonchiroq, urushqoq bir ana u. Men unaqa birov bilan urushib, birov dilini ortmaganman maktabda ham, bog'chada ham, uchilishda ham. Misol uchun institutda ham birov bilan uchak nima qilmaganman unaqa bir. U darajaga bormagan, urush darajasiga demoqchiman. Shuning uchun men onamni ko'p dilini og'ritgan bola emasman. Meni juda ham yaxshi ko'rardilar va boshqacha nazar bilan qarardilar menga. Shunaqa deb o'ylayman. Bo'lmasa-ga odam onasini o'sha zah qabrga qo'yguniga qadar meni onam hech qachon o'lmaydi deydi-da. Shunaqa tasavvurda yuradi-da yonida yurganda. Bugun sizchalik onasini tushunadigan odam onasi bor bo'lib turib tushunmaydi baribir. Onalar qaysidir ma'noda yo'qotilgandan keyin qadrlanadi-da. Shunday.
Bugünkü günü kadar bana şu 3 yıl oturttu. Lekin ben bugün onası bulup durup kadırlamam etkilerini. Siz onanın kadırını kançalı hikayelerini korsatıp koyuşuz için bu savalı veriyorum ama. O şu kün ne islahı ismi? Onun izni vefat etken kullarını. Şu diyeyim ana resimden çünkü bu isten şimdi diyen. Halat şu kasalhanada ahirgi martıman baytdem Amerika'dan birinci martı barıp kaytip gelişimiydi. Amerika'da kalış imkanatı buluyorduk 2001 yılda, dekabr ayında gastrolge buluyorduk. İçimden bir narsa ket deydi de, ket koma. Bize bilen bar geldi kalıştı. Çünkü şey, doğru kişi ketkenimiz. Man ketemandım şu anda. Konsol etti, bitti adam keçiş gereği ama hemen kasayım bunu etti dedi. Şu içimden bir narsa ket bitten, kayıt orka geldi yaptı da. Kesem onun ahvalları ağır. Keyin 20 kunlardan keyin olamdan o'tdilar o'sha kasalxonani o'zida men bilan xayrlashdilar. Bo'ldi shu bilan anaqa komaga tushdilar. Keyin uyga olib kelishdi. Olib keldik uyga. Ancha faqat nafas olib yotadi komadagi odam. O'zi jon talvasasida. Hech kimga anaqa qilmadilar. Haligi reaksiya bo'ladi-ku. Bermadilar hech kimga. Hamma kelib, amma, xola, opa, ona deb hamma kelib bitta gaplashaylik deganday qilib Mamalar rozilashi bo'ldilar. Aytdiki, "Men kirib qiynagim kelmayapti-da endi." Men kirib ona desam, harakat qilyapti-da, bo'ladi deydi. Men eshitdim. Ha, deganday qilyapti-da, xuddi eshitayotgan odam men ovozimga anaqa keyin qiynamadim bilan yonlarda o'tirolmadim. Keyin ertalab shu dushanba kuni edi, 14 yanvar kuni saharda shu 6:00 topshirdilar omonatni shu bilan bo'ldi. Shu bilan shu ta'ziya marosimida umuman ko'zimga yosh kelmadi, ishonasizmi? Shunaqa noqulay bo'lyapti menga. Yig'lash kerak u odam. Qanaqa ta'ziyada yig'lamasdan turasiz? Onasi o'tgan, o'lgan odam. Yo'q, anaqa kelmadi, ko'z yoshi kelmadi. Chunki undan oldin o'zi hammasini berib bo'lganman, anaqamman. Keyin yerga qo'ygandan keyin toshday qotib qo'yganman xolos, bo'ldi. Ko'z yoshi yo'q o'zi. Shuning uchun Alloh rahmat qilsin. Bu hamma bir İnsan için, hamı banda için onasından mukaddesi büyük bir bomiddi buyurayım ben. Her daim aytamız ki insanın iki de dostu var. Birincisi onası kim Allah dedi ya ki birinci Allah kim onası. Bu oldu maç. Hakiki dostu şu. Utgan onalarımızı Allah rahmet olsun. Cahilleri cennet olsun. Ruhları şahat olsun. İlahim. Qolganlarini Alloh umrlarini ziyoda qilsin. Allohu akbar. Alloh uzrman nimaga? Yo'q. Buni eslatib yuborganingizga men hali ham o'zim ushlab turibman, chunki onani yo'qotish, otani yo'qotish bu farzand uchun eng katta yo'qotish bu. Qabrlarga borib turasizmi? Albatta. Qabrlarni o'zimiz Qo'qonda borib albatta ziyorat qilib oyat Qur'onlardan o'qib maqtib turamiz. Endi u hamma farzandi burchku bu narsa. Gaplashgis keladimi qabr tepasida? U bilib turibdi. Ular hamma narsani ko'rib turadi, bilib turadi. Ruhlar yashaydi-ku. Menimcha ko'ngillari to'q. Chunki tushimga ham kirmaydilar hattoki. Bir agar xotirjam ruh. Shunaqa deyshadi, tushinga kirmayaptim, demak unaqa ko'ngli to'q, xotirjam deyshadi. Endi menimcha bu narsaga e'tibor bermayman, lekin ko'p xohlayman tushimga kirishlarini. O'tdilar, mana mashuncha muddat o'tdi.
eh, onam bo'lsa edi shu paytda degan holatlar ko'p bo'ladimi? Onangiz nima holatlarda ko'p eslaysiz onangiz? Dekuart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart mohir ustalar tanlovi. Yaxshi kunlaringiz. O'g'illarni uylantirdik, qizlarni chiqardik. Duo qilib tursalar edingiz, baribir. Ko'zingiz oldiga keladi. Xuddiki duo qilib turganlarda yo bir qarab turganday bir o'rinlar bo'sh turadi yoki konsert qo'yganingizda ham misol uchun bir ikkita stul qo'ygingiz keladi o'sha sahnaga, o'sha yerda o'tirsa edi bular yonimda degan bir fikrlar o'tadi kallangizdan. Bir yutuq erishganingizda, bir xafa bo'lganingizda ham yonimda bo'lsa edi yengilroq o'tarmidi shu anaqam deb o'ylaysiz. Albatta, bu har bitta insondan kechadigan tuyg'u bu, menimcha. Ulimizdagi haykaltaroshlar bor, musavvirlar bor, surat chizadigan sozandalar bor, xonandalar bor. Mana shular tirik onasiga ham, yoki dunyodan o'tgan onasiga ham bag'ishlov qiladi. Hozir nimaligini bilmayman, baribir toringizni qo'lingizga olsangizda onangiz uchun nimadir aytib bering. Alla bo'lar u balkim. Onani nomini tarannum etuvchi kuy qo'shiq bo'lar. Onalar uchun, o'zingiz onangiz uchun nimadir aytib bering. Bitta ona to'g'risida qo'shig'im bor. O'zim bastalaganman. Shuni onam rahmatli eshitib o'tirar ekanlar. Men Toshkentdaman, u kishi Kogondalar, Buxoroda yig'lab eshitib o'tirar ekanlar. "Men nimaga bu qo'shiqni ko'p eshityapsiz buncha?" deb so'rasa, kimdir "Bu qo'shiq men uchun aytilgan. O'g'lim men uchun bastalagan buni" deb haligi xursand bo'lib eshitib o'tirar ekanlar. Shuni hozir avjidan ozgina aytib beraman. Shu so'zlar O'lmas Ollaberganovni onalari timsolida bizni kuzatayotgan barcha onalar uchun mana shu qo'shiq bag'ishlov deymiz va albatta mana shu qo'shig'ini tinglaganlardan bitta iltimosimiz O'lmas Ollaberganov onalari haqqiga duo qilib qo'yasizlar. Barcha ularning muxlislari uchun ham, bizning muxlislar uchun ham ona nomiga bag'ishlangan qo'shiq. Marhamat. Siz uchun go'dak yurman erkak o'g'lan man ham Koinotdagi mehringizni aytsangiz jonim bolam men tufayli ne mashaqqat chekmadingiz to hanuz chekmoq da dursiz bir jahon ranju alam mehringizning qatrasini yoz maqomrim yetmagay so'z olamiyu bunga ojizdir qalam ey jahonda g'amgizormay munisin mungli onam rahmat sal hayajondaman shu uchun
ovozimni o'ynab ketdi. Eslatib o'tamiz, biz suratga olgan manzil bu ayvon milliy taomlari, barchalariga tavsiya qilib qolamiz va albatta suhbatdoshimiz, bugungi qahramonimiz O'lmas Sollar Berganov. Savollarimizni davom ettiramiz. Bo'lmasa-ki, yolg'on gapirib ko'p yutqizganmisiz, rost gapirib ko'p yutqizganmisiz va qanchalar ko'p siz kimdir yolg'on gap bilan aldagansiz yoki sizni aldashgan? Endi iloji boricha men yolg'onni yomon ko'raman, to'g'risi, chunki samimiy bo'lishga harakat qilaman. Mana shiorim shu va yolg'on gapirmayman. Ko'pincha shu rost gapirganim uchun ham ko'p pand yeyman. U ko'p bo'lgan unaqa narsa. Hayotimda ham, misol uchun faoliyatimda ham nimaga gapirib tashlaysiz unaqa hamma narsani ochiq-oydin deganman, pandam eshitganman. Chunki agar joyida ishlatilsa, joyida ishlatilsa yolg'on ham foydaga ishlashi mumkin. Yoki rostdan nimaga yomonlik ishlatish? Yomonlikka, foydaga. Uchun agar endi sizni kimdir aldasa, uni o'ziga yomon, u sizga emas. Mayli siz aldanarsiz, siz aldab ketar balkim, ko'zbo'yamachilik qilar, lekin kimga yomon? O'sha aldagan odamga yomon. Shuning uchun biz iloji boricha baribir, men o'ylashimcha, rostga ishonishimiz kerak. Yolg'ondan hazar qilishimiz kerak deb o'ylayman. Yana bir xunuk holat bor, bugun urfga kirib qolgan. Bugun siz bilan bu haqida gaplashsam bo'ladi, chunki baribir xolasi xolamasi har bir odam qanday kasb top bo'lishdan qat'i nazar pul bilan bog'liq holat bor. Pulga yoki do'stlikka yoki oilaga yoki kasbga bo'lgan xiyonat haqida gaplashmoqchiman. Bugun jamiyatimizda shunaqa illat bor. Shunga bo'ladigan munosabatlaringiz, balki siz ham uchragandirsiz qaysidir ma'noda xiyonatlarga. Qanaqa xiyonatlar bo'lishi mumkin? Siz bilan birga bir musiqachi bo'lib, bir guruhda ishlab turib xiyonat qilib ketgan bo'lishi mumkin. Yo'q, qaysi jabhada bo'lsa ham xiyonat haqida gaplashgim keldi siz bilan. Xiyonat qilishganmi sizga nisbatan yoki umuman bugungi jamiyatimizga qiladigan murojaatingizda xiyonatchilarga nima degan bo'lardingiz? Bugun qarz olib bermayotganlar bor, bo'ptiri bermayotganlar. Bu xiyonat bu hammasi. Shunday. Shu haqida gaplashmoqchiman. Shunday. Sizning munosabatingiz bu xiyonatlarga? O'zimizni sohani, hozir musiqa borasida agar gap ketadigan bo'lsa, musiqaga nisbatan xiyonat deb ko'raman. Mana o'sha tayyor musiqani olib turib, misol uchun unga so'z qo'yib aytish bu katta xiyonat. Mana oldingi bizning bobokalonlarimiz, bastakorlarimiz bitta pardaga xiyonat qilmagan. Mumkin bo'lmagan bu narsa. Endi hozir ko'ryapsiz, hozir o'sha o'zini san'atini tushunmasligan bir katta xiyonat deb o'ylayman. O'zi xohlagan qochirimlarni qo'shib, aytib, bashkana qilib, haligi go'yoki men zo'r aytayapman deganday qilib. Nima uchun shu narsalarni men juda ham ko'tara olmayman, hazm qila olmayman. Nima uchun biz Orifxon akani, Fotaxon akani, Komiljon akani, Hojixon Boltayevni darg'alani nima uchun biz eshitamiz? Savol tug'iladi. Chunki ular bironta o'sha Alloh rahmat qilsin Orifxon akam aytardilarki, san xonish qilsang, ashula aytsang, nola qilish uchun aytmagin uni. O'sha xonishingning ichida bo'lsin, o'sha nolasi ham, dardi ham. Uni birov sezmasin san, qochir, qarsak chalib olishadi. Hozir ortiqcha qochirim berib olsa. Kerak emas narsada o'zi. U yashamaydigan narsa. U shuni chalg'itaveradi siz, bo'ldi. Oshiqcha narsa. Mana esa qo'shiyosin mudin. Oddiy de tuyuladi. Pardani o'zi ko'p narsa. Ko'zi qorasin mudin. Bo'ldi, hamma chizilgan hammasi. Shundan oshig'i kerak emas. Bizga ana qaraq biz shuyotdi. Bu rahmim keladi shunaqa haliga. Mayli, balki bu vaqtinchalik bir san'atkor master yoki san'atga kirgan san'atkorlar ham manman deganlar ham ortiqcha qochirib ko'p qovaradi-da. Mana shu xiyonat deb o'ylayman. Mana shu bitta pardani bosdingmi? Javob ber degan bizga ustozlar. Pardanga javob ber. Ana sozda masalan, shu pardani bosdingmi? Shunga javob berishing kerak bo'ldi o'sha pardanga. Mana shunaqa holat bo'lishi kerak. Shunaqa maktab bo'lishi kerak. Bu qochirim qilsa bo'lavar ekan deb endi qo'yib yurasiz yo'q.
Xo'p. Bugungi kunda estradamizga bunda qaraydigan bo'lsak, estradada o'ziga xos bozor bor, marketing bor. Bo'lmasa Alloh bergani bunga fikr bildirishga haqli va haqdor deb bilaman. Boy aytganimdek, kecha chiqqan san'atkor emassiz. Vaqti kelganda Olmas Alloh Berganov jimjit bo'lib qolgan payti ham bo'ldi. Vaqti kelib qolganda Olmas Alloh Berganov yondirib olgan payti ham bo'ldi. Chunki mana shu iloyizida har doim har xil. Ha. Lekin men bitta savol anchidan beri qiynayapti. Bugun sizga beraman shu savolni. Xonandalar, qo'shiqchilar nimasiga ishonib o'ziga baho qo'yish kerak? To'g'ri bo'ladi shunda yoki bugun nimaga qarab baho belgilanyapti? Hozir endi o'sha show business deydi, masalan endi bizda ham show business bor, mayli. Uncha kuchli show business bo'lmasa ham, biznes bor-u, show yo'q-da, lekin mayli, mayli. Ha, bor. Maqsad nima bo'lib qoldi? Maqsad tirikchilik qilish, shu bitta qo'shiq qilib turib, hit qilib, o'shani odamlarga yedirib turib, internetdan bo'ladimi, televideniyadan bo'ladimi? Shuni orqasidan pul qilish. To'g'rimi? Maqsad nima masalan? Pul. Aranjirovkachiga borganda ham to'yda yoriboradigan narsa qilib berdiyapti. Shu tamom, boshqa maqsad yo'q bu yerda. O'sha bilan o'lchanyapti hozir. O'sha reytingi qanaqa? U qanaqa san'atkor u misol uchun darajasi qanaqa? U narsalar hisobga olinmayapti. Uni faqat o'sha reytingi misol uchun mayli omadini bersin. Hozir ko'rdim bir-ikkita xonandalar paydo bo'libdi. Hali mo'ylov qo'yib, qizil kasblar kiyib, bir narsalar qilib popularniyda endi otini aytib o'tirish shart emas. Yo, mayli kim bo'lsa ham. Men aytdim omadini bersin. Biz ularga hech qanaqa hasadimiz ham yo'q, ularga hech qanaqa negativimiz ham yo'q, anaqamiz ham yo'q. Lekin men xohlardimki, deyapman. O'sha ko'tarilgan reytingga chiqqan yosh xonandalar, yulduzlar, yulduzchalar o'rgansin deyapman. O'zimizni anaqaga urib qiziqsin o'zimizni san'atni. Mayli ayta olmasa ham chiqibdi, tanovor aytsin, mayli o'sha popularna shulacha chiqsin-da o'zim har joydaman ko'nglim xursand bo'lib aytsin tanovorda. Yo munojotni o'rgansin. Hozir jonon bo'laman deb ham klassikaga kirib ketib qoldi-da hozirgi zamonda, bilasizmi? Misol uchun bunday qarasangiz, maqom deb o'ylaydi-da u hozir yoshlar. Misol uchun juda yoshlar tushunmaydiganlar. Yangi avlod. Alam desiz, maqom aytyaptimi deydi masalan. Shu darajada saviya tushib ketgan. Xo'p, savolga javob olmadim men. Nimaga qarab belgilaydi? Yoki nimaga qarab belgilansa to'g'ri bo'ladi? Bilmadim, mana masalan, men o'zimdan qiyos qilib beraym sizga. Xo'p. Soz chalaman, tor chalaman, tambir chalaman, dutor chalaman, qoyil qiladigan darajada masalan, boshqasi. Sozanda, xonandaman, bastaliman. Yo'qda bu yerda ko'rinib turibman, xalq taniydi misol uchun. Shu bilan masalan nima o'lchanyapti hozir? Bu bilan o'lchanmayapti-ku masalan. Shunda chiqyapti. Shunda so'z qo'yib turib, anaqa yengil-yelpi anaqalarga hozir eng zo'r yo'li chiqibdi-da. Musiqani olar ekanda ovozini o'chirib tashlab, so'z qo'yar ekanda o'shanga urib olar ekan. Shunaqa men eshitdim bir-ikkita aranjirovchi kishilardan, kimligini aytmayman. Okay, shunaqa bo'lib ketdi dedi. Umuman oson bo'lib qoldi, deb ijod qilish. Tushunyapsizmi? Ovozni shunda o'chiradi-da, o'shanga so'z moslaydi-da. Shuni urayapti, chiqib yoqimli musiqa de u. So'zlari ham bir bola qishloqdan chiqqan qiz, shaharda yuribsan, masalan, onang seni chiroyli tuqqan, eshitib qoldim-da bir-ikki shuna qo'shdilar. Shu yoqyapti yoshlarga. Ha, nima deysiz endi? Shularga shu bilan o'lchanyapti menimcha. O'shandagi rang-barang kiyimlar yoki bilmayman, boshqacha yangilik qilish, bachkana bo'lsa ham bir yangilik bilan chiqish. Naq qilib haligi bir qiliqlar qilib misol uchun mana fikrimda endi o'sha bilan o'lchanyapti xayolimda hamma narsa. Bir yangilik bilan boshqana bo'lsa ham. Bu show biznesda bor narsa bu aslida. Lekin men shaxsan show biznes vakili emasman. To'g'risi men show biznes vakili emasman. To'g'ri bir-bir kirib anaqa qilib turaman mana qo'shiqlarim hit bo'lsa ozgina tirikchilik ham qilish kerak. Lekin men san'atkorman. Mana shu biznes hali bugungi chiqayotgan nimadagi yoki o'ta unaqa popularni ashulachi emasman. Men uni xalq ham biladi misol uchun yaxshi ko'rgani bilan, lekin u darajadagi masalan hozir kechaga chiqqan yigit
Şöyle popüler ne yigit bir joyga borib qolsak masalan bir marosimga. U chiqqanda svisto qilib ketadim, hammaga qaltirab qimirlab ketadim, hammaga eshiklar sinib. Misol uchun men chiqsam, nima, u masalla bergan, ha, yaxshi qo'shiqchi, misol uchun. Yaxshi ko'radi. Lekin deyapman, lekin bu tomonni oladigan bo'lsangiz. Shu bilan o'lchanyapti dedi hozir. San'atingiz bilan emas-ku. Siz aytadigan anaqa. Belgilayotgan, pul belgilayotgan. Shunaqa. Mana shunaqa deb o'ylaydi. Xo'p. Qizil kasbimga pulingiz yo'qmi? Yo'q, nima siz to'xtatib turibdi unaqa bachkanachilik, acha-acha jimilar qilishga. Bizning maktabimiz boshqa deb. Biz endi bilasiz-ku. Maktabimiz, ustozlarimiz. Eb bilmaysiz. Ilmimiz, farosatimiz, misol uchun u narsalarga biz xayolimizga ham kelmaydi u narsa qila olmaymiz ham. Hayotdagi har xil holatlar bo'lgan deb ko'p gapirdik. Aynan sizga bo'lgan eng og'ir sinovlardan qanday bardosh berib o'tgansiz? Haligacha bo'lib shu mumkin har xil holatlar. Sinovlar bo'lgan-ku bar hayot. Sinovlar ko'p bo'lgan, chunki shu aytganingizdek, oilada ham ko'p shunaqa noteksiklar bo'lgan, holatlar bo'lgan. Endi biz bir qanaqadir holatlarda turmush o'rtog'ingiz bilan tortishib qo'ygan paytlaringiz bo'ladi. Lekin muxlislar, muxlisalar sizga iliq fikrlar bildiradi yoki siz bilan yaqinroq bo'lishni xohlaydi, gaplashishni xohlaydi. Shu holatlarni noto'g'ri tushunib, haligi meni tashlab ketib qolsa kerak deb haligi ayol kishi bilasiz, haligi baribir oilasini eng birinchi asraydigan bu ayol kishi bo'ladi. O'sha erini injiqliklariga bardosh berib, o'sha kecha kunduz qatladir, misol uchun biz bir haftalab ham ketamiz, bir oylab ham ketamiz. Kemiyimiz masalan, shu paytda ham bir bolalarga qarab, tarbiyalab, o'sha siz bor yo'lingizni bildirmagansiz, o'sha turmush o'rtog'ingiz siz oilangiz saqlanishiga ko'proq sababchi bo'ladi deb o'ylayman. Agar u ham siz bilan baravar, bu ketdi, men ham ketdim deb turib olsa, misol uchun turmush bo'lmaydi. Shuning uchun ko'proq baribir ayol kishiga boriq deb o'ylayman. Mana masalan, meni ham shaxsan o'zimni bolalarim shunaqa ko'z tegmasin, chiroyli tarbiyalanishiga, ularni o'qishiga, hammasiga mana shu meni turmush o'rtog'im Orzigul juda qattiq mehnat qilgan. Shuning uchun hech qachon men uni bir xafa ham qilmayman, shoshan tashlab ham ketmayman. Misol uchun qanaqa holatda bo'lsa ham er xotin, masalan, agar qo'shqo'kiz deydi-yu, shuning uchun oilani saqlash uchun ikkalasi birga kurashsa mundoq qilib. Qarz nimadan chiqadi? Ikki qo'ldan chiqadi dedi. Shu tushunarli. To'y hashamlarga, tadbirlarga, konsertlarga borganimizda o'lmas yo'li deytar ekan, o'lmasga o'xshar ekan deyshadi ko'pchilik. Siz o'zingiz xabaringiz bor yoki xabaringiz yo'q? Aynan siz bilgan shogirdlaringiz sizdek shogird bo'la olyaptimi yo'qmi? Bitta shogirdimiz xalq artisti ham bo'ldi yaqinda. O'zingizda hech narsa yo'q-ku? Ha, endi nasib. Bu ham katta unvon deb o'ylayman. Demak, sizni shogirdingiz xalq artisti bo'ldimi? Siz bilavering, siz qanaqa darajadasiz. Shuning uchun men bu narsadan juda ham xursand bo'laman. Chetari. O'lmasiga O'lmas Ollaberganov ishonib, bemalol ko'zini yumib turib suyanadigan, eng suyanadigan, aytsa bo'ladigan qo'shig'i bormi? Qaysi qo'shig'ingizga bemalol suyana olasiz? Vizitni kartochka bo'lgan qo'shiq bu kutaman bo'lib qoldi. Har qanaqa davrda shu kutamansiz boshlanmaydi, chunki borgandan kutaman bo'ladi deyishadi, shundan boshlay qolaman. Har bahor. Demak, suyangan qo'shig'ingiz bu. Endi shu nima bo'lib turibdi-da hozir, bir tayanch suyan anaqa bo'lib turibdi. Undan tashqari ham ashillarimiz ko'p o'zi aslida. Undan toshliroq ashillar bor, lekin xalq orasida o'sha retro darajasiga chiqqan qo'shiq shu kutaman bo'ldi. Demak, mana shu nuqtada men tayyorlagan savollar yakuniga yetdi. Biz hayvon milliy taomlarida suratga olyapmiz. Suhbatdoshimiz O'lmas Ollaberganov, ko'rsatuv boshida va'da qilganimiz O'lmas Ollaberganov yuzlarini ko'rganingizda sizlar sog'ingan Qurbon o'lgan qo'shig'i albatta siz muxlislardan kelgan savollarni berib bo'lganimdan keyin ijro etiladi. Hozircha men muxlislar sizlardan kelgan savollarga tayyorlanib olgunimga qadar O'lmas Ollaberganov ijod qilgan ijodlari ichidagi ular ishongan, ular suyangan qo'shiq navbatini e'lon qilamiz va sizlar uchun O'lmas Ollaberganovdan kutaman qo'shig'i. Rahmat. Biz savolga tayyorlab olaman, siz ijro qilib berasiz muxlislaringizga.
Har bahar yo'lingda intizor kutaman ahdiga vafodor yurakdan asragan gapim bor kutaman kelmasang dunyodan yolg'iz o'taman qirlarga qo'nganda subhidam ko'zlarim yo'lingda tanbadam yozda ham kuzda ham qishda ham kutaman kelmasang dünyadan yalnız ötemem. Rahmat oke. Vaha kaza. Hop. Olmazsa tayyor bo'lsiz, savoldan boshlayman. Aynan Shukurjon do'stimiz mana shu qo'shiqni so'ragan ekan, men endi savoldan ochdim, undan ulgurib qoldik. Qo'shiq taqdim etildi, katta rahmat. Vaqt yetsin deb kalta-kalta aytyapmiz. Tushunarli. Keyingi savol. Mana shu kameraga qarab javob beraverasiz, men savollarni beraveraman. Avvalo salomdan boshlabdilar. Bir konsertingizda o'lmasaga ona haqida qo'shiq aytib o'tirib, negadir achchiq-achchiq yig'lagansiz. Shu holatni yoritib bersangiz, avvaldan rahmat debdilar. Nega unday bo'lgan demoqchilar? Endi jonli konsert albatta bo'lgan Durushba Xalqlar do'stligi saroyida. Hozirgi Istiqlol saroyida. Yo'q, hozirgi Xalqlar do'stligi. Qaytdi-yu? Qaytdimi? Ha, Xalqlar do'stligi, uzr. Saroyida o'sha jonli konsert berayotganimizda shu nomerga kelganda mana hech xayolimda yo'q. O'sha o'tirib, bitta joyda o'tirib o'sha qo'shiqni aytayotganimda bu tomonda rahmatli onamni rasmlari chiqib qoldi-da. Endi mana uchta xayolimda yo'q ekan. O'zim aytganman rasmlar ketish kerak deb. Yo, aytganman, aytmaganman. Rasmlari chiqib qoldi. Ko'zim tushib qoldi o'sha vaqtda. O'shanda chidolmaganman. Shuning uchun ko'zimdan yosh chiqib ketib, emotsiyaga berilib, hattoki ovozlarim qaltirab, zo'rg'a o'zimni ushlab olganman-da. Chunki so'zlari ham shu o'tib ketgan ona to'g'risida haligi qancha g'amni ko'rgan onam bu azoblardan ingrasam haligi uyga kiraman shoshilib huvullab qolgan kavshonam mana shunaqa so'zlarda endi haligi yo'q-ku endi ona yo'q ko'zim tushib o'sha rasmlariga beixtiyor yig'lab yuborganman tushunarli tabiiy holat keyingi savol assalomu alaykum ota-onalar haqida gapirib bersinlar gapirib berdilar davomi shundayki farzand tarbiyasida nimalarga qattiqroq e'tibor berish kerak bugungi kunda deb so'rabdilar farzandni bekor vaqt o'tkazmasligi bekordan bekorga o'ynab bolalar bilan vaqt o'tkazadigan holatlarga qo'yib bermaslik bolani ko'proq ha nima bilan shug'ullanyapsan ha nima qilding darsingni qildingmi yo'q yo'q ko'chaga chiqmaysan keyin hali ozgina baylik chiqib kelasan lekin ko'proq darsingni qil va o'sha bolani qaysi sohaga qiziqayotgani bilan shug'ullanish kerak u degani demak har xil to'garaklarga berib ko'rish kerak o'shani aniq bilgandan keyin musiqaga qiziqadimi rasmga qiziqadimi bilmayman nimadir boshqa sohaga qiziqishi mumkin uni majburlab san ashulachi bo'lasan yo san boshqa bir anaqa doktor bo'lasan deb uni majburlash kerak emas sezib olish kerak o'shani bilib olish kerak nimaga qiziqayotganini va o'shandan keyin o'sha yo'nalishga yo'naltirib yuborsangiz yaxshi mutaxassis bo'lib chiqadi bola va ko'proq tarbiyasi bilan shug'ullanish
ko'proq vaqt ajratish kerak demoqchi. Tushunarli. Nodir Xalilzodadan kelgan savol. Azizam deb nomlangan kompozitsiya kimga tegishli va aynan sizning repertuaringizda uning o'rni qanday degan savol qoldirdilar. Azizim degan tarona. Azizim. Adashmasam da azizim. Buni kliplari ham bor. Bu qo'shiq juda ham o'sha Kutamandan keyingi bir paydo bo'lgan, yaralgan kompozitsiya. Sözü o'sha Nodir Xalil o'zlari bo'lsalar kerak, shoir. Nodir Xalil qalamiga mansub va bu inson bilan ham tanishganmiz. Yaxshi man Qadirdon akam, Rashod akamni ko'chalarda turar ekanlar. O'sha akam bilan bir marta borganmiz, ham yonlariga salom alayk qilganmiz, ko'rishganmiz. Juda mavzu juda ham zo'r mavzu. Kechtiding men. Azgina iltimoslarga muvofiq. Hattoki yaqinda bir shogirdimiz konkursda aytib anaqa yutib chiqdi. Sizdan tashqari ham ishlayapti bu qo'shiq demak. Shogirdlar aytayapti, konkursda da yutishyapti. Hozirgi iltimos sizga muvofiq. Keçtiring mendan azizim keçmoq bilasan emas kim oson kelsa yordan ishq uchun inson emas men uchun tanho yurursan qalbimda shirin so'zing kech olmasam gul yuzingdan naylayin aytkin o'zing adashmasam shunaqa bir boshlanish shunaqa ketadi. Rahmat. Endi nima deydi? Ajoyib qo'shiq, muxlislari bor, shogirdlar ijro qiladi. Boy aytganimda shu ko'rikdan ularda ham dastur darajasiga chiqqan qo'shiqlar, shu retro sifat. O'zimizni ohang, o'zimizni o'zbekona ruhiyat. Komiljon Xidirov musiqasi Shamsiddin akam aranjirovka qilganlar. Juda chiroyli. Bu savol sizga o'rinli deb bilaman. Bugungi kun o'zbek san'atidagi to'g'ri va noto'g'ri narsalar haqida sizga ko'rinayotgan, sizga tuyulayotgan narsalar nimalar to'g'ri, nimalar noto'g'ri ketyapti o'zbek san'atida? Yana men har doim shu narsani ta'kidlayman, gapiraman. Mani ko'p joylarda to'g'risini aytaman sizga. Bir jiddiy kanallarda ham mendan shu mavzuda savollarni berib turib, keyin mani qirqib yuborishgan ham joylari bo'ldi, yashadingman. Bugun mazaqsiz bo'ladi, qilgi kesilmaydi. Nima bo'ldi desa, xart kuydi deganda, men to'g'ri ichimni dardimni gapirganman-da. Yana o'sha men xohlayman, men xohlagan narsa o'zimizni o'sha milliyligimizni xohlayman. Qaniydi, faqat ko'proq o'zimizni o'zbekcha ohang, o'zimizni o'zbekcha kuy, o'zbekcha nolamiz birinchi o'rinda bo'lishini xohlayman. Chunki shunga loyiq, shunga yarasha san'atimiz bor, o'zbek musiqa san'ati. Misol uchun nimaga yana misol qilamanki, bir boshqa xalqlar ham ko'p gapiraman. Ko'rsatuvlarini ko'raman, to'y marosimlarini ko'raman. O'zini musiqasini yaxshi ko'rib eshitadi. Maza qiladi. Deb haligi Ozarbayjonlar mugam deydi, ovozini shikasta qilib haligi mugamdan aytsa, hey deb ko'proq chiroyli qochirimlar berib yuborsa, deb mana qilib qarsaklar chalib yuborishadi. Yoki hattoki hindlarda, Hindistonning san'atini butun dunyo bekorga bilayotgani yo'q. Nimaga? Chunki ular shu narsani targ'ibot qilgan. Ulardan ko'rsangiz, qo'llarini mana bunaqa qilib haligi o'zini ragalarini ijro qilganda, ay deb nima qilsa, masalan deyman-da, o'zini qochirimni aytayapman.
o'shinga mazza qilishadi. Qarsaklar chalishadi. Bizda bir oz shu narsa oqsayapti. Yaxshigina. Yaxshigina oqsayapti. Chunki boring endi hattoki yoshlarni qo'yavering. Endi yoshlar masalan tushunmasligi mumkin chunki agitatsiya targ'ibot boshqacha bo'layotgan bo'lishi mumkin. Bilmayman. Yoshi kattalar ham mana ko'p marosimlarga boramiz, oshlarga boramiz, tadbirlarga boramiz. Bir o'zbekcha qochirimdan, o'zbekcha noladan bir kayf qildim, maza qildim, eshitdik degan bir hatto san'atkorlarning davrasida ham shu narsa yo'qoldi hisob. Bilmayman nimaga xafa bo'lmasin u katta-katta san'atkorlarning o'zi ham kerak bo'lsa menimcha maza qila olmayapti o'zbek san'atiga. O'zbekni qochirilmagan nolasiga. Menga shunaqa tuyuladi, bilmayman, balkim men noto'g'ri gapirayotgandirman. Shaxsiy qarashlaringiz. Shaxsiy qarashim bu. Men xohlaymanki shu na ura na biz. Topmadi. Men Fatoxon akam masalan katta ishlarni aytib avjlarini olganda jonni berib yuragidan eshitishini xohlayman xalqimizga. Mayli, inshaalloh bu bizi niyatimiz bu, bizi qarashimiz bu. Shunaqa bo'lishini xohlayman. Men keyingi savol beraman sizga. Bitta eshitmasa bo'lmaydi shuni. To'g'rimi sizlar? Mana shuni eshitamiz-a? Yo'q, aynan o'shani o'zini. Yo, bitta o'zbekcha ohangidagi narsani beraman. Ha, ha, ha. Hozir tomoshabinlarimiz ham shundan bemalol. Xo'p, mana misol uchun mazza qiladigan narsalar eshitinglar o'rtoqlar bir. Gap so'z isboti bilan bo'lsin. O'zbekni o'zbek xalqi deganda o'zbekni yuragini men nimagadir shu vodiyga bog'lagim kelaveradi. Farg'ona vodiysiga. Aslida o'zlari lekin vodiylik emaslar, to'g'rimi? Bilmayman, menga shunaqa tuyuladi. Haqiqiy o'sha do'ppida yurish, o'sha haqiqiy bir qanaqadir katta ashulalar, bir o'zbekcha nolalar, qochirilmalar ko'proq shu vodiyga monandmi deb ham o'ylab qolaman. Haqiqiy o'zbekni dardi. Tushunarli. Ketdik, masa qilamiz o'rtada. Misol uchun Ma'murjon Uzoqov rahmatli ustozimizni ijodlaridan Muhammadjon Mirzayev musiqalaridan masalan nima deymiz? Boring yana yakka bu Farg'onada, mayli, mayli. Ozgina bir chingil. Aşırırmasman izinca yakka bu Farg'onada zohir ister kabalarda barhaman butxonada kim gedo deyla kubido dinman isan gidil mas bulmayna maskanim mayxonada manzilim surmayman rur mulkida oskam Daştı sahrayı acımı bulma geldi ona da Hamnavo bayrona
kadar. Mas olmayın aileyim, maskenim meyhanadır. Rahmat oge. Tolu olmaması ya. Zor. Zor. Odamlar sog'ingan, Yamaxudan charchashgan. Hozir sizning fikringizdan keyin tomosha qilayotgan balki bironta bir musiqachimi yoki oddiy tomoshabinmi shunday fikr kelishi mumkin. Xo'p, milliy musiqamiz to'g'risida to'g'ri gapiryaptilar, lekin Yevropa yo'nalishida ham ijro qilmasak rivojlanmaymiz. Ular rivojlanishiga hissa qo'shyapmiz-da. O'zimizni milliy yo'nalishda ijro qilsak, taqdim etib biz rivojlanamiz. Mayli, aytursin. O'lmas Ollaberganov, o'limdan qo'rqadilarmi? Agar qo'rqsalar nima uchun? Qo'rqmasalar, qo'rqmasliklar sababini ham aytib o'tsinlar. Iltimos, savolni bering. Oldindan rahmat debdilar. Endi bir hisobdan o'limdan qo'rqmaydigan odam bo'lmasa kerak aslida, lekin iloji boricha qo'rqmaslikka harakat qilish kerak, chunki o'limni eslamagan odam musulmon bo'la olmaydi. Har kuni eslamagan odam har zamonda eslab turish kerak, chunki o'lim haq. Keyin bilasizmi, o'limdan qo'rqqan odam hayotni lazzatini hayotdan lazzatlana olmaydi degan gapim bor. O'limdan qo'rqib yashash. Shunaqa bir aforizm bor, bilasiz, tushuncha bor. O'limdan qo'rqqan odam hayotdan lazzatlana olmaydi. Hayot lazzatlaridan bahramand bo'la olmaydi. Bo'la olmaydi, chunki hadib qo'rqib ham endi haqiqiy baribir ertami kechmi bor. Ertami kechmi hamma ketadi. Hamma qazo qiladi. Shuning uchun bo'yinga olish kerak, tan olish kerak va o'sha kerakli buyurilgan ishni qilish kerak bo'ldi. Assalomu alaykum Chotkitov ijodkorlari, ijodinglar ko'z tegmasdan hammalarga omad tilaymiz. O'lmas Ollaberganovga alohida savolimiz bor, iltimos yetkazib qo'ying. Unvonlari nega yo'q yoki o'zlarida qiziqish yo'qmi? Ha, endi bu savol har doim beriladigan savol. Qiziqasmi o'zi? Qani edi bo'lsa yo'q demasidik deydi. Ha, endi yo'qmi, yo'q. Nima qilish kerak endi? Demak, hozircha buyurilmagan shu narsa. Aytadi-yu, yaxshilikni ham yomonlikni ham bir fambasini Allohdan deb bilgan odam haqiqiy musulmon bo'ladi deydi. Yo'qmi, berilmayaptimi hozircha? Demak, nasib qilmayapti, bo'ldi shu. Tushunarli. Shu o'rinda yana bir savol. Rustam Boyev bilan bo'lgan yangi loyihangiz, hammasi jonli deb nomlangan loyihada master class bo'lgan edi. Aynan mana shu loyihaga O'lmas Ollaberganov ham nomzod bo'la oladi, professional darajadagi san'atkor. Munosabatlari qanday edilar? Men bu loyihadan bayboy chiqmadingiz hali. Rustam akani boy ko'rdingiz-ku. Shu jonli ijrodagi loyihamiz bor yana bitta, o'shanga taklif qilishyapti muxlislaringiz. Musozanda raiz bilan. Mayli, qani. Duxiz yetadimi? Nasib bo'lsa. Mayli. Bo'l. Demak, va'da xudo xolisi taklif qilamiz albatta. Nurqadlarma, assalom. Assalomu alaykum, Chotkitov ijodkorlari, O'lmas Ollaberganovga berilgan savolim shuna iboratki, aynan turmush o'rtoqlari bilan qanday tanishganlar? Ko'p joylarda gapirmayman o'zi bu to'g'risida, chunki har kim har xil tanishadi-da. Masalan, men o'sha rahmatli onamga yana bog'lanadi bu narsa. Onam rahmatli juda og'ir holatda yotganlarida, bolnitsada operatsiyadan oldin, shu jarrohlikdan oldin shu yerda onamga juda yaxshi qarab, o'zini onasiday parvarishlab, juda chiroyli e'tibor berib qaragan hamshira shu vaqtda bizni shu turmush o'rtog'imiz bo'ladi. Orzugul. Onam niyatlari xolis bir inson edilar, ayol edilar. Shu seni kelin qilaman deb bir og'iz aytganlar bo'ldi. Shu bilan bordim, ko'rishdim, gaplashdim. Bo'ldi, shu bilan to'yimiz bo'lib ketdi. Mana xudoga shukr. 3 farzand, 3 nevara shu darajaga mana 30 yil bo'libdi turmush qurganimizga. Shunaqa shu onamga bekirib yon bo'lmadim deng. Shunday. Chunki ona ota farzandiga hamisha yaxshilikni tilaydi. Bo'ldi. Internetdan qistof olib uylanmoqchi bo'lmaylar o'rtoqlar. Onasining gapiga kirib yomon bo'lmaganlardan yana birini fikrini eshitdinglar.
Otağın istopkanı güllerin oraya en zoru şu. Sorular yakını getirken eken, yine bu vatı açtırıp otamız, islatıp otamız, oğlu masallar bir yapılan suhbatımız devam etmekte azlar. Sizdenki gen soruları takdim ettik ve elbette biz bugünkü kursatımız yakını da hama sanatkarlığı bir yanımızdik. Sorularımız var, alakıda. Olmasa ki siz bilen biz suhbat kılışki gelişken konumuzdan, hani şu suhbatke kadar hayalizden utken kaysızdır mavzu barı diyor ki kaysızdır soval barı diyor. Ben o sovalı vermegen soval buldum yok mu? Yo, hamısı çıraylı buldu. Şimdi çünkü sıfatımız bakıydı diyor. Devamı bu kalsın. Bu birinci sıfatımız. Hala çok sıfat kılamızı yavmıyız zaman. Her tane ki hemen arasına ait koysaydım hazırı bulmuyordu. Çünkü biraz hayatta vakıya kop, hadise kop, isalma gelmeseyiz kop. Misal için ben hazır bana bu savalı vermediniz desem ben notoru buladı. Ya ki ben buna kadar makçıyım desem ben notoru buladı. Çınarlı. En asasisi çınarlı samimi sıfat buldu deyip oylayayım. Allah halası. Yine bir saval bitti. Yokkan bitti yokmagan. Eğer bar bursa savalı telleyin. Kaysi saval cüdeyim yoktu. Yok ki makul kemada. Haması makul menge. Xo'p. Xulosa telefoningiz bor, ko'rdim, ijtimoiy tarmoqlarga kirasiz ham. Bugungi kunda mayli yaxshi tomoni bo'lar, yomon tomoni bo'lar, biz xafa bo'lmaymiz, to'g'ridan-to'g'ri qabul qilamiz. Boshqa kanallardan Cho'tki TV'ni sizga ko'ringan farqi nimada? Tabiiylik, samimiylik, to'g'ri gapirish, shunaqa yolg'on aralashtirmaslik deb o'ylayman. Bemalol erkin suhbat. Ma'qul, rahmat. Xo'p, bugungi suhbat yakuniga yetdi. Sizlar pauzani bosib YouTube kanalda chiqib ketishlikka shoshmanglar. Biz va'da qilganmiz, polli versiya deymiz, qurbon bo'lamiz. Aynan ulmasola berganda tenglaymiz. Undan avval bizni mana shu yigitlarimizni, ya'ni kamerachilarimizni, montajyorlarimizni bizga mana shunday sharoitlarni yaratib suhbat o'tkazishligimizda ko'pdan beri bizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan homiylarimizni esdalik sovg'alarini taqdim etamiz. Doimiy biz bilan hamkor bo'lib kelayotgan Dekuart savdo belgisidan ulmasakamizga ular tomonidan berilgan esdalik sovg'asini qilib qo'yamiz. Bu haqiqiy sof qurilish mollari, ranglar aynan Dekuart savdo belgisida. Va albatta 2-3 marta savollarimizda, javoblarimizda, suhbatimizda ta'kidlab o'tdilar shu farzandlar va ularning farzandlari ularga nabira bo'ladi. Ana shu nabiralarga juda asqotadigan, keyingi bizni qo'llab-quvvatlaydigan homiyimiz Smart Baby savdo belgisidan bolajonlarimiz uchun maxsus tagliklar bular ham o'lmasakamizga marhamat aytsak. Biz xayrlashar ekanmiz, undan avval bugungi qahramonimizga shunday imkoniyat beramiz, yer sharini qayerda bo'lsa-da musofirchilikda bo'lgan barcha bizni tomosha qilib suhbatimizni mana shu nuqtasigacha vaqt ajratganlarga avvalo rahmat va albatta tilak, niyatlar va xayrlashuv so'zlari bo'lmasa-ki marhamat. Avvalo shunaqa imkoniyat berilganidan va Cho'tki TV'ni oboruvchi bizni yigitimiz, do'stimiz, ukamiz Abdulvositga avvalo minnatdorchilik. Her daim taklif kıladılar, lakin ben nasip kıyandayken bugün rahmat ve şu fırsattan faydalanıp şu cemaada icat kılayetken, mehnet kılayetken şu yigitlerimizge omad tilip kalamız. Yana bir bar muhlislarımızge, sanat şunamandalarige, yakınlarımızge, dostlarımızge, braderlarımızge, karındaşlarımızge yana bir bar ne diyeyimiz? Şu hamişe musiqatini tinglashga vaqtlari bo'lsin va eshitib mazza qilishga qalblari bo'lsin. Uylarda hamisha xursandchilik bo'lsin. To'y bo'lsin, bayram bo'lsin. Biz borib hamisha xizmatda bo'laylik. Bizga e'tibor berib, bizni hurmat qilib yaxshi ko'rganlarni Alloh yaxshi ko'rsin hammamizni inshaalloh xudo xolasa. Boringlarga shukr, sog' bo'linglar. Rahmat. Aynen bizni kanalni ko'rib bu ijtimoiy tarmoq qonuniyati bo'lgani uchun biz sizlardan like so'raymiz va albatta kommentariya kutib qolamiz. Tomosha qilganingizdan so'ng albatta o'zingizlarning fikrlarini qoldirasizlar degan umidimiz yo'q emas. Eng asosiysi shaxsan menga kerak sizlarning duoingizlar. Bu Cho'tki TV kanali ismi Abdulvosit. Salomat bo'linglar, xayrdirganmiz, lekin baribir va'damiz ustidan chiqamiz. O'zlar masalni berganif ijrolarida Qurbon olam deb nomlangan kompozitsiya. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, sizlar uchun ijro etadilar. Marhamat. Ohay
Yergilim mahil kal, Hüsninge kurban olam. Halkayı zülfü perişan inge kurban olam yar sana kurban olam. Çeşim astul bi xandan inge kurban olam. Aftabi rüye taban inge kurban olam. Kaddi navrasi larzan inge kurban olam yar sana kurban olam. İki kavşin kalalı iki yüzün çeşmeyi nur. Bar kuru baynadık sineyi safin kürnur. Bu seni derdu fırakın mani canım ge huzur. Yok nezaket içinde sen kebi durdamayı dur. Kaddi şemşadi haramanın ge kurban olam yar sana kurban olam. Suhanin abi hayat unçedik ikilerinden tükülür kandunat. Yazılır sapayı divanın gezmin hasanat. Gül yüzüydün men gebir bu sabir ayla zekat. Ben seni rüyü gülüstan inge kurban olam ya sana kurban olam. Tesadduk bu fuzuli kılacan sineyi safi safa bakşinge kurban olam yar sana kurban olam can sana kurban olam.